Toshkent viloyati Parkent tumanida o'z kasbiga sadoqatli, ko'zi ojiz bo'lishiga qaramay yosh avlodga ona tili va adabiyot fanidan saboq berib kelayotgan o'qituvchi Azizbek Hojixonovning huquqiy muammosi hal etildi. Pedagogga to'lanishi lozim bo'lgan qo'shimcha ustamalar masalasida yuzaga kelgan muammo yuzasidan bildirilgan murojaat adliya bo'limi tomonidan ko'rib chiqilib, masala qonuniy yechim topdi. Hozir shu haqda. Azizbek Hojixonov hozirda 31 yoshda bo'lib, Parkent tumanidagi 31-umumta'lim maktabida ona tili va adabiyot fanidan o'quvchilarga bilim beradi. 2021-yildan ish faoliyatimni olib borib kelmoqdaman. Asosan adabiyot fanidan dars beraman, chunki adabiyot fani shu o'tishga qulay, ya'ni umuman imkoniyati cheklangan o'qituvchilar, xususan ko'rishida nuqsoni bo'lgan o'qituvchilarga qulaylik tug'diradigan fan. Masalan, sog' bolalar bilan ishlaysiz, ularni sizga bo'lgan munosabati bo'ladi. Ko'zi ojiz bo'lishiga qaramay, o'z kasbining fidoyisi bo'lib faoliyat yuritib kelayotgan pedagogda qo'shimcha ustamalar to'lanishi bilan bog'liq muammolar yuzaga kelgan. 2012-2013 o'quv yilida shu Respublika fan olimpiadasida g'olib bo'lgan edim. O'zimizni shu imkoniyati cheklangan o'quvchilar o'rtasida bo'lib o'tgan ona tili adabiyot fani yuzasidan prezidentning qarori bor. Olimpiada g'oliblarini ustamalar bilan ta'minlash. O'qituvchi o'zi g'olib bo'lgan fandan dars bersa, har oyda o'sha oyligiga 100%lik ustama qo'shib berilishi kerak degan ustama pullar berilmagan. Ha. Shundan so'ng Azizbek Hojixonov mazkur muammo yuzasidan Parkent tumani adliya bo'limiga murojaat qilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 3-maydagi iqtidorli yoshlarni aniqlash va yuqori malakali kadrlarni tayyorlashning uzluksiz tizimini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 4306 sonli qarorining 5-bandiga asosan Respublika olimpiada g'oliblarining lavozim maoshlariga har oylik 100%lik ustama to'lashlari belgilangan. Ushbu fuqaroga ustama pullari to'lanmasdan kelingan. Biz fuqarolik ishlari bo'yicha Yuqori Chirchiq tumaniga da'vo tartibida ariza kiritdik hamda jami 59 716 000 so'm miqdoridagi to'lanmay qolgan oylik ish haqlari to'lab berilishiga erishildi. Hozirda murojaatchining murojaati qanoatlantirildi. Har oyda to'lanishi kerak bo'lgan 100%lik ustama pullari undirib berildi. Shu kungacha ustama pullarimning o'sha yig'ilib ketgan hammasi undirib berildi.